Vannaxonada har kun navbat poylab charchadingizmi? Agar siz ushbu uyni sotib olsangiz, санузел dan muammo bo'lmaydi. 3 ta санузел li, 10 xonali, hayhotdek chiroyli xonadonimiz juda ham juda ham срочный sotiladi. Kattagina tep-tekis to'rtburchak hovlimiz salkam 6 sotikni tashkil etadi. Ikkita kelin olaman, hovliga ko'chmasam bo'lmaydi deb yurgan bo'lsangiz, mana shu hovlimiz kadastri ikkita. Kelajakda meroslari ham tappa tayyor. Hovliga 100% брусчатка hamda travertin qilingan. Fasad 20 ga 28. Xonalari keng va yorug'. Mahalla Toshkent shahridagi eng номер 1 mahallalardan, ya'ni Uchtepa shtab taraflar. O'tkir mahallasida joylashgan ushbu uyimiz ориентир i ona bola больница si. Зеленый zonasi, gazon hamda mevali daraxtlari ham bor. Uyimizga sifatli original Akfa eshik romlari o'rnatilgan. Yana кладовка lari ham bor. Uchta oila bemalol yashasa bo'ladi, shart-sharoitlari yetarli. Летний кухня sida tandir, o'choq, qozon, раковина, hamma shart-sharoitlari bor. Rostdan ham pul zararlaysizlar. Shoshiling, tezda uy egalari bilan bog'laning. Narxi uy tepasida 5 tashlab baraka qilsangiz, yana ham kelishiladi. Videoni 5 ta tanishingizga jo'nating hamda sotiladigan uylaringiz bo'lsa, kommentariya qismida yozib qoldiring. Siz qaysi rayondan uy qidirib yuribsiz? Bizga obuna bo'ling hamda har xil lokatsiyadagi yaxshi-yaxshi uylarni kuzatib boring. Uy egalari bilan bemalol, bexijolat bog'lanib, qolgan barcha ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Gaz, свет, suv, kanalizatsiyadan muammo yo'q.